Farg'ona nomining kelib chiqishi tarixiga yuzlansak, Farg'ona nomi dastlab Mo'x tog'idan topilgan so'g'd hujjatlarida, so'ngra Tabariy tarixida, Istahri, Muqaddasi, Ibn Havqal asarlarida viloyat nomi sifatida qayd qilingan. Shahar 1887-yilda qurilgan. 1907-yilgacha Yangi Marg'ilon yoki mahalliy xalq orasida sim deb yuritilgan. 1907-yildan 1924-yilgacha Rossiya podshohi bosqinchi generali Skobelev nomi bilan mahalliy talaffuzda Iskobil deb atalgan. Rivoyatlarga ko'ra Farg'onani Anushirvon obod qilgan ekan. U bu yerga har bir joydan bittadan qabila vakilini olib kelgan. Turli joylardan kelgan kishilar imoratlar qurib, ekinlar ekkan. Bu kishilar Asxarxona, ya'ni har xonadondan kelganlar deb nom olgan. Shu so'zlardan Farg'ona nomi kelib chiqqan. Aslida esa Farg'ona So'g'd yozuvidagi Parkana, ya'ni atrofi berk vodiy so'zidan nom olgan deyish haqiqatga yaqindir.